Hello guys, my name lguymay namim ismim I am 17 years old I am from tashkent assalomu alaykum bugun sizlarga o'zimni ingliz tilim speakingmni qanaqa rivojlantirganim haqida aytib o'tmoqchiman man yoshligimdan ingliz tiliga qiziqqanim uchun ma'lum bir darajada grammatikani o'rganganman lekin o'rganganlarimni speaking davomida qo'llay olmas edim mani vick pointim har doim speaking bo'lar edi lekin yaqin bir oydan beri target o'quv markazini shadowing systemida tahsil olyapman va o'zimda juda yam yaxshi ijobiy natijalar sezyapman mani o'qituvchim mistr aziz ular darslar davomida juda judaham kerakli bo'ladigan har doim hayotda ishlatadigan frazalarni o'rgatadilar darslar davomida juda judayam qiziqarli o'yinlar o'ynaymiz nafaqat biz ingliz tilini o'rganamiz balki ingliz madaniyatini ham o'rganamiz va bu bizaga agar kelajakda chet elga chiqadigan bo'lsak yoki biznes hamkorliklar qiladigan bo'lsak bizaga juda yam qo'l keladi bundan tashqari ustozimiz darslar davomida har bitta o'quvchiga alohida qiziqishlardan kelib chiqqan holda individual tarzda speaking o'tkizadilar ya'ni siz o'zinizni qiziqishlaringiz bo'yicha yetarli so'z va ba bazasi frazalarga ega bo'lasiz siz bemalol international do'stlaringiz bilan o'z qiziqishlaringiz haqida ingliz tilida gaplasha olasiz agarda siz kelajakda o'z qiziqishlaringizni biznesga yo'naltiradigan bo'lsangiz chet eldagi biznes <coughs> hamkorlaringiz bilan tarjimonsiz bemalol gaplasha olasiz agar siz ham ingliz tilini o'rganishni o'zizniim qilishni istasangiz pastda yozib qoldirilgan nomer va manzil orqali ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin